o'ziga foydani jalb qilish niyatida maqsadida yolg'on gapiradi. Borib birov bilan misol uchun savdo qilyapti. Savdogarga bu molingiz qayerdan kelgan deb so'rasa, o'zi o'tmas molini palon yerniki deb yaxshi mol chiqaradigan joyni nomini aytadi. Maqsadi nima? Shuni ko'proq sotay, 3-4 chaqa ko'p foyda olay degan maqsad. Boshqa joylarda ham yolg'on gapirishga asosiy boislardan bittasi ana shu yolg'on gapiruvchi o'ziga foydani ko'zlash. Manfaatni ko'zlab, demak, yolg'on gapiradi. Aslida shu yolg'on gapirishini o'zi unga zarar ekanligini tushunmaydi. Zarar bo'lganda bu dunyoni ham zarari, oxiratni ham zarari ekanligini tushunmaydi. Yolg'onchi mana iymonsizligini aytib o'tilyapti. Yana ko'p gaplar keladi yolg'onning nimasida. Lekin men foyda ko'raman deb yolg'on gapirayotgan, bu dunyoni foydasini, pulini o'ylayotgan bo'lsa, aslida shu zarar. Chunki bir marta yolg'on gapirib birovni aldadimi? Tamom. O'sha odam borib hammaga aytadi, o'shini tanish bilishlari ham bundan bir narsa olmay qo'yadi keyin. Agar rost gapirib turganda, savdosi rivojlanar edi. Yolg'onligi uchun savdosi kasodga uchraydi. Bu bir. Ikkinchidan, yolg'on gapirib topgan pulini barakasi bo'lmaydi. Million bo'lishi mumkin, na o'ziga yuqmaydi, na oilasiga yuqmaydi, na bola-chaqasiga yuqmaydi. Chunki yolg'on gapirib topgan. Shuning uchun bugungi kunda mana chet ellarda, g'arb davlatlarida yolg'on, aldamchilik to'lib toshgan, lekin o'zini bilgan, dunyoni ketidan yurgan, faqat dunyoni o'ylaydi. Tijoratim rivojlansin, savdom foyda ko'p keltirsin deganlar o'lib ketsa yolg'on gapirishmaydi. Maqsadi nima? Yolg'on gapirsam, meni xaridorlarim mendan yuz o'giradi degan tushuncha bor xolos. U xudoni, boshqani esida yo'q uni. Demak, aynan faqat dunyoni ko'zlagan odam ham, faqat pul kasb qilishdan boshqa narsani o'ylamagan odam ham yolg'on gapirmasligi kerak ekanda. Shuning uchun payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, yolg'on rizqni qirqadi. Yolg'on rizqni qirqadi. U olgan 3-4 so'mini ko'paydi deb xursand bo'ladi, pulini raqami ko'payadi. Lekin barakasi o'chadi. Ikkinchidan, halidaqa odamlar undan yuz o'girib, borib-borib savdosi kasadga uchrab, yolg'onchi sifatida chetga chiqib, butunlay ishi yurmay qolishi bor.